Galaxy S23 Ultra. Qora rangda, yoqimli, ideal holatda Snapdragon 8 Gen 2 chipiga ega, 12 ga 256 gigabaytli, oddiy, ko'rkam dizaynga ega, Gorilla Glass Victus 2 bilan himoyalangan, ideal состояние da smartfonni A+ segmenti qanaqa bo'ladi? Mana yuqori qismida salafan, hech qanaqangi пятно si yo'q, bironta nuqtasi yo'q. Haqiqiy yangi, haqiqiy sifatni ushbu smartfon sizga taqdim eta oladi. Ekran esa dinamik AMOLED 2X 120 gersli, eng kuchli protsessor, eng kuchli ekran, eng kuchli korpus, eng kuchli smartfon eng arzon narxga. Bugun bu smartfonlarni eng arzon narxda, 525 dollardan chegirmada e'lon qilamiz. O'zi bu smartfonlar kerak bo'lsa 525dan ham qimmat kelgan. Xudo xohlasa, bu smartfonlarni chegirma qilib yubordik, foydalanib qolinglar.